yoki 61-sonli qarorga alohida to'xtaladigan bo'lsam, buni nomi kelajakka qadam. Toshkent davlat transport universitetida bugun aynan bitiruvchi yoshlar bilan muhtaram prezidentimizning 61-sonli qarorlari ijrosi yuzasidan, ya'ni kelajakka qadam dasturi doirasida uchrashuv bo'ldi. Bugungi uchrashuvimizda barcha yoshlarimizga aynan dastur doirasida berilayotgan imkoniyatlar, tadbirkorlik faoliyatlari boshlash uchun bo'layotgan kredit mahsulotlari va aynan kasbiy amaliyot yo'nalishi bo'yicha barcha ma'lumotlar berildi. Tadbirkorlik yo'nalishida aynan mana shu universitetning bitiruvchi tadbirkorimiz o'zini loyihasi bilan chiqdilar va aynan 900 million so'mlik vaucher bilan, ya'ni keyingi ishlarni moliyalashtirish yo'nalishi bo'yicha biz tanlab oldik va bundan biz juda ham xursandmiz. Aynan Toshkent davlat transport universiteti talabalarining berayotgan loyihalari va qilayotgan tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha qilayotgan ishlari bu haqiqatdan jamiyatimizga va yurtimizning iqtisodiyotiga hissa qo'shadigan bir yo'nalish bo'yicha bo'lyapti. Bunaqa universitetlarda tashkillashtirilayotgan tadbirlar, ochiq muloqotlar o'ylayman aynan yoshlarimiz uchun, bitirayotgan talabalarimiz uchun shu o'zlarining professional yo'nalishda kelajakda o'zlarining yo'nalishi bo'yicha o'rin topishlariga muhim bir qadam bo'ladi deb hisoblayman.